Songi vaqtlarda respublikamizda o'tkir respirator kasalliklarga chalingan bolalarda Dokbirmax siropini ichish natijasida o'lim holati kuzatilganligi keng jamoatchilikni xavotirga soldi. Hindiston davlatining Merion Biotech PVT Ltd kompaniyasiga tegishli mazkur dori vositasi mamlakatimizga Kuramax Medical mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan import qilinib, savdoga chiqarilgan. Ta'kidlash lozimki, preparat uy sharoitida bolalarga shifokor retseptsiz, ota-onalar tomonidan mustaqil yoki dorixona sotuvchilarining tavsiyasi bilan shamollashga qarshi vosita sifatida noto'g'ri qo'llanilgan. Sog'liqni saqlash vazirligining laboratoriya o'rganishlariga ko'ra, Dokbirmax siropining tarkibida mavjud bo'lgan etilen glikol dasi bemor salomatligida jiddiy salbiy o'zgarishlarni keltirib chiqaradi. Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligining dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnika ekspertizasi va standartlashtirish davlat markazi xulosasiga ko'ra, Dokbirmax sirop me'yoriy hujjatda belgilangan talablarga javob bermaydi. Hozirda holat yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmatining tergov boshqarmasi tomonidan Kuramax Medical hamda dori vositalarini standartlashtirish ilmiy markazi mas'uliyati cheklangan jamiyatlarining mansabdor shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 186 prim 3 moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.